assalomu alaykum hurmatli do'stlar yoshlar uchun maxsus ko'rsatuv olyapmiz yoshlar ittifoqi bilan birgalikda ushbu hammamizga oson bo'lmagan muddatda pandemiya koronavirus covid o'n to'qqiz ham o'zbekistonda ham mintaqamizda ham butun dunyo bo'ylab bu muammo pandemiya boshlanganidan keyin albatta biz hammamiz tadbirkorlar yoshlar ota onalar farzandlar hammamiz uyimizda bekinib qoldik uyimizda qulflanib qoldik ammo albatta özü, inson o'zi o'zini hayotini shakllantiradi va hatto bir joyda cheklangan muhitda ham cheklangan bir atmosferada ham inson ijobiy ya'ni kelajakka boqib foydali ishlarni qilsa bo'ladi manga yoshlar ittifoqidan va manimcha yoshlardan bir qancha savol kelibdi shunga ijozat bersangiz bu savollarni o'qib chiqsam va o'zimni fikrlarim mulohazalarim bilan sizlar bilan bo'lishsam birinchi savol hikmat aka koronavirus covid o'n to'qqiz deyarli barcha mamlakatlarga kirib keldi siz va oila a'zolaringiz karantinda nimalar bilan mashg'ulsiz degan savol bo'libdi endi bilasizmi avvalambor bu juda yam kutilmaganda <kütülmə> xo va noodatiyholi hodisa sababi haftalab balki bir oylab vaqt ko'rsatadi bir joyda zanjirsiz bog'lanib turish ayniqsa tadbirkorlarga ayniqsa yoshlarga juda yam qiyin mana maktablarga bormayapmiz universitetlarga afsuski bormayapmiz karantin bo'lib biz o'zimizni kichkina qobiqqa tushib o'tiribmiz hammamiz lekin bunda ham o'zini imkoniyatlari bor o'zini ijobiy taraflari bor desam bo'ladi mana o'zimni oilam to'g'risida gapiradigan bo'lsam mani ikkita qizim ikkita farzandim bor turmush o'rtog'im biz to'rttalamiz bir uyda hozir mana bir necha kundan beri bir birimiz bilan ertalabdan kechgacha har xil vaziyatlarda vaqt o'tkazyapmiz albatta bu vaqtni unumli o'tkazishga harakat qilyapmiz albatta boshida ma'lum sababu, recali, barada, bir tushkunlikka tushib qoldik sababi shuncha o'ylangan rejalar shuncha mana ertaga mana bu rejam bor edi bir haftadan keyin mana bu yoqqa borishim kerak edi degan har birimizni o'zimizni rejalarimiz yozib chiqqan jadvalimiz bor edi lekin afsuski bu jadval hammasi hozir pir bo'ldi hammasi afsuski rejamiz bo'yicha ketmayapti lekin biz oila sifatida turli xil o'yinlarni o'ynayapmiz mana imaginarium degan o'yinimiz bor yaxshi ko'rgan oilaviy Uh, bu o'yinda biz birgalikda o'zimizni uh, fantaziyamizni ishlatishni kreativlikni ishlatishga yordam beradigan o'yin uyimizda uh, bizani sevimli kuchugimiz bor uh, bruno ismli shu kuchugimizga qaraymiz ertalab ovqatini beramiz kunduzi kech payt hovlilarni aylanib uh, albatta mehnat qilish va intizom farzandlarimiz bilan birgalikda hazil huzul qilib uh, uylarni yig'ishtirish ya'ni oddiy xo'jalik ishlaridan ham ma'lum bir foyda ham qandaydir ma'noda baxt desa bo'ladi sababi oilangiz bilan butun vaqtingizni sarflashingiz va oilangiz bilan birga bo'lishingiz albatta bu katta imkoniyat endi yana bir narsani aytmoqchiman bu albatta kitoblar to'g'risida hozir alohida gaplashamiz lekin onlayn darsliklar bilasizmi qanchalik bu epidemiya bu koronavirus bizniga turtki bo'ldi raqamli iqtisodiyotga tezroq o'tishimizga mana hammamiz turli xil tadbirlarga boramiz bizni coworking markazlarimiz bor xabaringlar bor ground zero u yerda juda ko'p ko tadbirlar o'tardi afsuski hozir hech qaysilari o'tmayapti o'shanin uchun oilamiz bilan birgalikda onlayn bilim olish onlayn ta'limga juda tez qadamlar bilan yurishni boshladik man shaxsan o'zim kursera dasturida kursera saytida bu jahon sayti o'sha saytda qo'shimcha hozir marketing bo'yicha raqamli marketing bo'yicha kurs olyapman bu to'rt haftalik kurs hozir deyarli uch haftasini o'tib qo'ydim eng qizig'i bu dastur asosan bepul lekin pul to'lab ham sertifikat diplom olsa bo'ladi ya'ni umuman man yoshlarga qaratib aytardimki albatta bu imkoniyatni ishlating bu albatta sizga juda yam yaxshi imkoniyat agar siz ingliz tilini rus tilini o'zbek tilidan tashqari boshqa tillarni bilsangiz xalqaro tillarni bilsangiz albatta raqamli iqtisodiyotdan foydalaning va albatta shu turli xil dasturlarga yoziling endi yani keyingi savolga o'taman sababi savollarimiz ko'p ekan beshta savol yo'llanilgan ekan birinchi savolga javob berishga harakat qildim ya'ni oila davrasida vaqtni unumli ishlatish uy xo'jalik ro'zg'or ishlaridan tashqari albatta rivojlanish ikkinchisi bu hikmat aka eng sevimli kitobingiz qaysi va qaysi kitobni yoshlarimizga maslahat bergan bo'lardingiz degan savol bu umuman aytganda do'stlar kitob mavzusiga man alohida mana xuddi shunaqa video darslik olganman alohida video rolik olganman taxminan yigirma yigirma besh daqiqa ichida bu savolni juda yam ko'p olaman to'g'risi yoshlardan o'zim tengdoshlarimdan sizga qaysi kitoblar ta'sir qilgan qaysi kitoblar yoshligingizda sizga yoqqan hozir qaysi kitoblarni o'qiysiz degan va youtubeda uh, mani hikmat abdurahmonov qilib kiritsangiz o'zimni sahifam bor va o'sha yerda qaysi kitoblarni o'qish kerak degan savol bor o'sha savolga bossangiz tugmachani o'sha yerda alohida batafsil kitoblar to'g'risida ma'lumot berganman endi bugun man bevosita shu bir nechta kitobga o'zim to'xtalib o'tmoqchiman sababi bu yerda bir kichkina sizga ham ham sovg'a desam bo'ladi qiziqarli savollar jo'natasizlar degan umiddaman shunga mana hozir mani yonimda uxlaydigan demak xonamda to'rtta kitob bor shu to'rtta kitobni o'qib boryapman bu rey dalioni demak prinsiplar ya'ni tamoyillar degan kitobi bu yerda biznesga va hayotga qiziqarli bo'lgan va o'zini shu mashhur inson reydalio uh, mashhur bir boy va udaburon tadbirkor o'zini hayotiy va ish prinsiplari tamoyillari bilan bo'lishgan biri demak bevosita uh, iqtisodiyotlarga taalluqli umuman man iqtisod sohasiga qiziqaman shuning uchun why nations fail ahamiyat bergan bo'lsangiz ikkita kitob ingliz tilida ikkita kitob rus tilida Uh, demak biri manga shaxsiy endi o'zi har doim um, kitob tanlayotganda man harakat qilaman har xil kitoblarni va har xil soha bo'yicha kitob o'qishni o'qishga harakat qilaman sababi bu o'qish jarayonini qiziqarliroq qiladi man uchun shaxsan bu mani yillar davomida shakllangan odatim why nations fail jahon iqtisodiyotlari va mamlakatlarini qaysi birlari muvaffaqiyatli qaysi biri afsuski mag'lubiyat uchragan mamlakatlarni tahlil qilgan bu darona jemoglu va jayms robinson yaqinda behzod hoshimov biz, bizni vatandoshimiz uh, jeyms robinson bilan intervyu oldilar bizni ukaxonimiz va uni ham alohida sizlarga tavsiya qilaman uchinchi kitob bu шелковый puts degan ipak yo'li degan kitob ipak yo'li degan kitobni piter uh, frankopan degan inson yozgan bu oksford universitetini professori bu kitob bizni mintaqamizga bag'ishlangan umuman bizni mintaqamiz mana demak sharq mamlakatlarini ya'ni ipak yo'lida joylashgan mamlakatlarni tarixiy muvaffaqiyatlari va mag'lubiyatlari to'g'risida juda judayam chiroyli qilib badiiy shaklda yozilgan kitob buni tavsiya qilaman ya'ni g'arb olimlarini bizni mintaqamiz va aynan ipak yo'li mamlakatlari to'g'risida tarixiy boqish albatta hammasi bilan uh, rozi bo'lishingiz shart emas albatta umuman kitob o'qishda hamma narsa bilan demak kitobni yozgan inson bilan yozuvchisi bilan muallifi bilan albatta rozi bo'lishingiz shart emas qaytangi bu fikr jarayonini uh, yana ham ko'proq rivojlantiradi agar siz tanqidiy fikrlashga qaysidir joyda muallif bilan bahs qilishga tayyor bo'lsangiz bu albatta juda judayam foydalidir endi svetoslav bu yaqin bizni rossiyalik do'stimiz va konsultant bizni korxonamizga hm partners kompaniyasiga va bizni guruhimizdagi barcha kompaniyalarga ko'p tavsiyalar bergan inson juda yam qiziqarli inson u bilan moskvada tanishganmiz ya'ni bu мысли стратегически bizнесе ya'ni strategik biznesda strategik fikrlash degan yani kitob manimcha hozirgi zamonda ayniqsa inqiroz paytida bu o'zingizni bi biznesingizga tanqidiy qarab unda nimalarni o'zgartirishingiz kerak degan savollarga javob topa olasiz endi yanakitobim bor ikkita kitobim u kitobga kechroq qaytamiz sababi u sizlar uchun surpriz tarzda shakl yurpriз tayyorlab qo'yganman ularni siz bilan bo'lishishga tayyorman keyingi savolimiz sevib tomosha qilgan film yoki seriallaringizni biz bilan baham ko'rsangiz bilasizmi juda yam ko'p filmlar bor uyda mana mana shunaqa o'zingizni oilangiz davrida davrasida ayniqsa yoshlarga qaratib man aytishim mumkin kitoblar ko'p seriallar ham ko'p hozir netflix juda yam ko'p ajoyib seriallar olishyapti şey va qizig'iki ilgari serial desa hammani ensasi qotardi biza nima u umuman bilasizmi bizni yoshimizda serial degani mazmun mazmunsiz hech qachon tugamaydigan filmlar deb hisoblangan hozir seriallar umuman janr sifatida o'zgargan ular juda yam ma'noli mazmunli qiziqarli va foydali va o'shanga turli xil seriallar bor lekin man bugun uchta film to'g'risida sizga aytib o'tmoqchiman bu uchta filmni bilasizmi man hozir o'zim uchun tahlil qildim har biri har taraflama sizga foyda berishi mumkin birinchisidan boshlaymiz bu denzel washington degan ajoyib amerikani uh, gollivud aktyori bor denzel washington bu afro amerikalik aktyor desa bo'ladi de. buyuk baxschilar degan filmda tushgan kinoga tushgan aktyor uh, juda yam mashhur inson man juda yam yaxshi ko'raman har bir rollari odatda juda chuqur mazmunga ega va har doim qanaqadir hikmati bor va mazmuni bor shu filmlarda bu filmni o'zi rejissyori bo'lib chiqqan va bu filmda buyuk baxschilar ya'ni yosh yosh bu bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yillarda bo'lgan hodisa haqiqatn haqiqatdan bo'lgan hodisalar asosida olingan film a bu demak juda yam qiziqarli shunday bir domla bo'lgan u domla o'zini ayniqsa afro amerikalik yosh talabalar bilan birga kollej talabalari bilan birga bahs ya'ni debatlarni boshlaydi va bu debatlarda u shunchalik yaxshi yoshlarni rag'batlantirib ularga motivatsiya bergani hisobiga ular keyinchalik ketma ket kuchli -ket, komandaga aylanib amerikani butun amerika qo'shma shtatlari darajasida hattoki garvard talabalari bilan bahsga tushishadi va ularni yutishadi juda happy endli qiziqarli film mazmuni juda yam yaxshi yoshlarni motivat, motivatsiya yoshlarga motivatsiya beradigan va amerika qo'shma shtatlarini o'ttizinchi yillarda bo'lgan diskriminatsiya ya'ni rasizmga bo'lgan muammolari to'g'risida ko'rsatilgan film juda judayam manimcha mazmunli va hikmatlari kuchli ikkinchi filmni tavsiya qiladigan bo'lsam bu ham yigirmanchi asrdagi uh, hodisa real hodisalar asosida olingan film shinler ro'yxati degan uh, bu film bu uh, film demak natsiya uh, natsizm paytida ya'ni amerika uh, germaniyani fashizm davrida ikkinchi jahon urushi davrida uh, jugutlarni ya'ni yevrey xalqini germaniyada saqlab qolgan tadbirkor to'g'risida olingan film juda yam chuqur mazmunli bir ming ikki yuzga yaqin insonni bola ayollar va erkak kishilarni saqlab qolgan targ'ifakt bu odam o'zini fabrikasida shu odamlarni bir qancha muddat ichida saqlab bekitib keyin demak saqlab qoladi urush paytida bo'lmasam o'ziga juda judayam katta xavf ostida bu ham juda mazmunli kino uni ham sizlarga tavsiya qilaman ayniqsa mana karantin paytida manimcha bir bahsga fikrlashga undaydigan va tarixga bizni boqtiradigan juda yam ajoyib filmdir va uchinchi film desam bo'ladi bu ko'proq komediya lekin uni ham chuqur ma'nosi bor manga juda yam yoqadi antachible deb tarjima qilingan bu bir plyus bir rus tilida qaradim bir plyus bir degan nom bilan tanilgan ekan fransiya fransuz komediyasi lekin komediya bo'lganda u yerda demak kolyaskada yashaydigan ya'ni olmaydigan badani cheklangan ya'ni invalid bir odam to'g'risida olingan boy puli ko'p lekin o'zi mobil bo'lmagani hisobiga imkoniyatlari cheklangan inson bo'lgani hisobiga juda yam hayotdan tushkunlikka tushgan inson to'g'risida lekin uni yonida yosh uh, fransiyalik uh, afra fransuz desam bo'ladi afrofransuz yosh uh, puli yo'q lekin juda xushchaqchaq yigit yoniga keladi va bu yigit bilan ular shunchalik bir biriga yaqin do'st bo'lib qolishadiki ikkalasini ham hayoti o'zgaradi juda judayam mazmunli yengil va shu paytni o'zida judayam realistik va ko'p narsaga o'ylantiradigan mana shu bu ham film shu uchta ushbu uchta ajoyib filmni sizlarga tavsiya qilaman o'ylaymanki ulardan siz o'zizga mag'iz mazmun chiqarasiz degan umiddaman to'rtinchi savolga o'tamiz karantin vaqtida ishingiz to'xtab qolmadimi degan savol endi bilasizlarmi do'stlar to'g'risini aytganda albatta ba'zi bizneslarimiz to'xtab qoldi bizni o'nga yaqin hm partners kompaniyasida o'nga yaqin kompaniyalarimiz bor ichida ground zero coworking markazlari yoshlar ittifoqi bilan birgalikda qilgan loyihamiz bu turizm kompaniyasi biznes turizm sohasida ish faoliyat ko'rsatamiz afsuski bu faoliyatimiz ham vaqtinchalik to'xtab qoldi sababi to'g'ri tushunasiz ya'ni chet elga chiqish o'zbekistonga kirish umuman to'xtagani hisobiga bu coworking markazlarimiz tadbirlar o'tkazish yoshlar uchun aynan sizga o'xshagan yoshlarni rivojlantirishga bag'ishlangan ijtimoiy tadbirkorlik loyihalarimiz bor edi bor hali ham o'ylaymanki umidim komil bu narsa yana rivojlanadi lekin afsus hozir muzlanib qoldi ibt shu demak turi turizm kompaniyamiz ground zero coworking markazimiz afsuski to'xtab qoldi va oxirgi shu kunlarda mana e bugundan ya'ni ertadan boshlab shaharda umuman harakatlanish mumkin emas bo'ladi moshinada yigirmanchi aprelgacha albatta boshqa bizneslarimiz ham o'zbek xitoy savdo uyi texnika uskuna sotish texnoplaza biznes markazi batiscav konsalting meditek ya'ni meditsina uskunalarini sotish barcha bizneslarimizga ta'sir qildi man ochiq aytishim kerak hammamizga ta'sir qildi bizni mushtariylarimizga ta'sir qildi biz kichik va o'rta biznes egalari bilan ishlaymiz yuzga yaqin bizda korxonamizda odam ishlaydi lekin nima ham qila olardik afsuski bu kutilmaganda o'zbekistonga kelgan dard kasallik bo'ldi endi umid qilamizki bu ta'sirni faqat biza muammolik tarafini emas balki inqiroz deganda mana xitoy tilidan shu iroglif man ikki yil xitoyda yashaganman inqiroz so'ziga juda yam alohida e'tibor qilishadi xitoyliklar qarang bu ham tasodif bo'lib xitoydan kelgan koronavirus lekin bu inqiroz so'zini xitoyga tarjima qilganda ham muammo ham imkoniyat deb tarjima qilinadi o'ylaymanki biz tadbirkorlar ishni endi boshlaganlar va -ke katta katta kompaniyalarni boshqarayotgan do'stlarimiz va aka -ak ukalarimiz uh, albatta o'ylanishadi chuqur o'ylanishadi va bu inqirozdan yani biz kuchliroq bo'lib chiqishimiz kerak yana ham raqobatbardosh bo'lib chiqishimiz kerak albatta bizga ham bu juda yam katta dars bo'ldi uni albatta biz hozir o'rganamiz bu inqirozdan chiqamiz albatta albatta bu inqirozni ichidan biz odam uh, soni balkim ozgina kamayar balkim bizni moliyaviy uh, moddiy ahvolimiz yomonlashar le lekin man o'ylaymanki tajriba sifatida bizga bu juda yam katta dars bo'ldi va albatta bu biz Uh, bu uh, demak chaqiriqlardan o'tamiz birgalikda jamoamiz bilan har kuni bir necha soatdan gaplashib turibmiz zoom call orqali albatta bu muammolarni yengamiz va oxirida savol demak beshinchi savol yoshlar uchun ta'tilda foydali maslahatingiz yoki takliflaringiz degan savol bo'libdi albatta bilasizmi hayotda uh, tushkunlikka tushib qolish kerak emas man shaxsan o'zim ham shu ikki hafta muddat ichida juda yam o'zimga katta dars bo'ldi o'ylantirib qo'yadigan bir necha kun o'ylanib hech kim bilan gaplashmay yurdim keyin ozgina yozishga harakat qildim telefonga o'zimni demak daftarimga hamkasabalarim bilan muammolarni intensiv gaplashyapmiz sport bilan shug'ullanishga harakat qilyapman jismonan ya'ni qanaqadir depressiyaga tushib qolmaslik uchun farzandlarim bilan gaplashyapman sababi baribir nima qilsa ham qancha pul yo'qotsak ham albatta oilamiz biz uchun birinchi qadriyat birinchi eng muhim prioritet desam bo'ladi o'shanga mani tavsiyam oila a'zolaringiz bilan bu vaqtni o'tkazing o'zingizni rivojlanishingizga va oila a'zolaringiz bilan birgalikda ham bu foyda bu vaqtdan unumli va foydali demak harakat qiling o'tkazishga ham albatta miriqib sababi bu bu onglar bu muddat bu kunlar albatta bizga bizni hayotimizga ta'sir qilmasdan iloji yo'q o'shaning uchun iloji boricha bundan ijobiy dars ijobiy taassurot olishga harakat qiling va so'zimni oxirida ha aytgandek yaxshi qiziqarli savollar jo'nating kommentariylar qiling va siz uchun bu alohida kitoblarni man sovg'a sifatida jo'nataman endi bu karantin tugaganida albatta e uzr kechirasiz mana mana bunaqasiga aylantiraman mana demak bu stiv jobs bilan stiven kovinni ikkita mashhur insonni kitoblari bularni sizlarga jo'natamiz va eng qiziqarli savol egalari sovrindor bo'lib buni pochta orqali sizlarga o'zimni dastxatim bilan birgalikda jo'nataman do'stlar salomat bo'ling sizlar bilan hikmat abdurahmonov bo'ldi bizni kanallarimizga yoshlar ittifoqini kanaliga yoziling albatta o'zingizni ustingizda ishlang hech qachon taasurot o'zingizni kayfiyatingizni buzmang albatta biz yengib o'tamiz bu muammolarni siz bilan hikmat abdurahmonov bo'ldi yoshlar ittifoqini va bizni youtube kanal hikmat abdurahmonov youtube kanaliga yoziling va siz bilan aloqada bo'lamiz xayr do'stlar